hurmatli ukam, sen bilan butun umr yelkadosh bo'la oladiganini top. Bitta kravatda uxlash bilan yelkadosh bo'lishning o'rtasida katta farq bor. Uning katta bo'lgan oilaviy muhiti, suv va havodek zarur. Boshqa muhitdan chiqqan qizga uylansang, yo u azoblanib yashaydi, yo sen qiynalasan. Uning oilasida erkakning obro'si bor yoki yo'qligi qizning xarakteri uchun muhim. Otasi latta bo'lgan qiz xuddi uyida ko'rganidek damoqozir bo'lishga intilishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda ham kimlarni kuzatishiga bir qarab chiq. Odatda inson kimlarga o'xshashni istasa, shunga muxlis bo'ladi. Suhbatlashganda har qanday chegarani buzib tashlab gaplashyapsanmi? Ehtiyot bo'l. Hali to'y bo'lmasdan chegaralarni buzishga imkon bergan qiz ozgina shubhali. Aytgancha, eng muhimi esdan chiqibdi. Onasini xarakteri qizini qandayligini belgilab beradi. Onasini ko'rmasdan qizini olib, onangni ko'rib qolma.